Ba'zi bir farzandlar aytadi-yu, ota-onamiz oddiy odamlar bo'lishgan. O'zim o'qib, intilib, harakat qilib shu darajaga erishdik mana mehnatimizning sababidan deydi. Bu aqlli gap emas bu gap. Men nimaga erishgan bo'lsam, topgan moli davlatim, hurmatu izzatim, shoni shavkatim hammasi shu ota-onamiz sababidan deyish kerak. Bu aqlli gap bo'ladi. Ulug'lar aytgan ekan, menda nima fazilat ko'rsangiz, ota-onamning bergan tarbiyasidan deb biling. Menda nima kamchilik ko'rgan bo'lsangiz, o'zimning xatoyimdan deb biling degan. Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar, barcha-barchangizga xush kayfiyat tilab qolamiz. Bugun Shahriyor Vlogs hamda Buxoro tabriklar YouTube kanalining ijodiy jamoasi Buxoro shahrida yana bir onajonimizni xursand etish maqsadida tashrif buyurganmiz. Onajonimiz hozir birozgina betob bo'lishlariga qaramasdan, albatta musofir yurtda yurgan o'g'illar Murjon akamiz, qolaversa kelinlar Shahlo opamiz, ularni albatta yuzlariga ozgina bo'lsa-da tabassum ulashmoqchilar. Ushbu niyatlariga yetkazayotgan Alloh taologa hamd va sanolar aytamizda, ularning xonadonlariga kutilmaganda jonli ijrodagi taronalar bilan tashrif buyuramiz. Qo'limizdagi ushbu jannatim onam deb yozilgan guldasta, qolaversa shirinlik tortlari ayni paytda onajonimizga taqdim etiladi. Qani ketdik. Yo'q, sizni borligingiz unutdim. Yo'llarimga zorligingiz unutdim. Umidlari kesilgan bu dunyoda yolg'iz umid borligingiz unutdim. Umidlari kesilgan bu dunyoda yolg'iz umid borligingiz unutdim. G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. Oshna topdim, lekin do'st topmadim. Oq ko'ngilli bir qora ko'z topmadim. Shamollarga sovurdim gul so'zlarni, lekin sizga bir shirin so'z topmadim. G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. Goho falak menga bag'ri tosh keldi, ishonganim g'animga yo'ldosh keldi. Omad ketsa hamma kuldi ustimdan, faqat sizning ko'zingizga yosh keldi. Poyingizni ko'zimga suray, o'zim yarim ko'nglingizni to'ldiray. Bir chekkaga surib qo'yib dunyoni, bola bo'lib yoningizda o'tiray. G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. Hammaga assalomu alaykum. Bugun biz mana shu fayzli xonadonga yaxshi niyatlar bilan tashrif buyurdik. Ya'niki Po'latoyxon onajon, bugun siz tavallud ayingiz ekan, to'g'rimi? Tavallud ayingiz bilan sizni chin yurakdan tabriklaymiz. Har doim sog'lik, salomatlik sizni tark etmasin. Hozir siz topishingiz kerak bo'ladi, biz kimni nomidan sizni tabriklayapmiz? Harakat qilib ko'ringchi, bugungi davramizda kim yetishmayapti? Men soba yo'q, hayti soba yo'q, bir jo'mi kim? Kim? Siz to'g'ri topdingiz. Hammalarning nomlaridan sizni tabriklaymiz. Hammalari hozir musofir yurtda yuribdilar, to'g'rimi? Musofir yurtda yurgan barcha farzandlaringiz nomlaridan, qolaversa o'z bag'ringizni to'ldirib yurgan farzandlaringiz nomlaridan chin yurakdan tabriklaymiz onajon. Ushbu jannatim onam deb yozilgan guldastani Mirjon akamiz aytib o'tdilar. Shaxsan onajonimni o'zlariga topshiringlar dedilar. Marhamat qilib ushbu guldastani siz uchun topshirib qo'yamiz. Qarsaklar chalib qo'yasizlar. Rahmat, xursand bo'ldingizmi onajon? Bularni hammasi sizning xursandchiligingiz uchun. Dard yu
yüzünü görmesinler, bundan amca yurda büyüsünler, Allah'tan süreyme, kendin günahlarım ya. Biz oğullarımla koşapır büyüsün, ayol ben büyüsün. Kızım domutumla koşapır ayol ben büyüsün. Bundan amca yurda büyüsünler, İlohim. Dert yüzünü görmesin. Nabira günahlarım, abira günahlarım. Soğuk, salamat bülüb yürsünler, maşınlarınızda fakirlenip yürügey. Rahmet, ama günahlarınızda, başa günahlarım. Aynı reisinler de. Rahmet, rahmet. Rahmet, sizden doyumu soğuk, salamat bülüb yürüyün. Soğuklik versin, tinçlik versin. Bundan amca yurda bülün de. Jonim bachalarim, rahmat. Nasib bo'lsa Mirjon akamiz, xayrini sopamiz, mehrini sopamiz mana shu fayzli xonadonga eson-omon, sog'-salomat yetib kelganlarda ularni quchoq ochib, peshonalaridan o'pib kutib olish baxt sizga nasib ro'za aylasin onajon. Xonadoningiz har doim yaxshi kunlarga boy bo'lsin. Yodgor akamiz bilan birgalikda har doim farzandlar duo qilib yursangiz, ular uchun eng katta baxt mana shu ekan. Albatta. O'qituvchi bo'lganmisiz? Bo'lmasa farzandlaringiz ko'p ekanda, to'g'rimi? Ko'p, ko'p. Ana bitta farzandim Rossiyadan uzatdi, ana. Hayro, gul. Xudoga men qatlash shukr. Aynalay gunalardan. Ertangdan beri telefon ustiga telefon. Faxrlanaman men. O'qituvchilik kasbi sharafli kasb. Albatta, albatta. Allohga shukr. Albatta. Katta shukr, rahmat hamma bachaginalarimga. Kelinlarimga, nabiraginalarimga. Allohga ming katta shukr. Rahmat. Xudoga ming katta shukr. Ming katta shukr. Rahmat. Biz Mirjon akamiz bilan gaplashganimizda bir narsani alohida ta'kidlab o'tdilar. Otajonim, onajonim biz uchun eng qadrli insonlar. Ularning borliklari, bizni hamisha duo qilib yurishlari biz uchun eng katta baxt edilar. Doimo hayotingiz shirin va totli tarzda o'tsin deya shirinlik tortlarini yuborganlar. Marhamat, shirinlik tortlarini yaqinroq olib kelishingiz mumkin. Rahmat, rahmat. Mayli, ushbu shirinlik tortlar ham ayni paytda siz uchun. Ilohim. İlohim. Qolaversa, eng katta niyatlari bor ekan. Nasib bo'lsa, otajonimni, onajonimni umra haj safarlariga yuborish niyatimiz bor dedilar. Mana shu niyatlarga ham Alloh taoloning o'zi yetqarsin. Nasib bo'lsa, siz oyoqqa turib, sog'-salomat bo'lib, nasib bo'lsa, Yodgor akamiz bilan hoji ota, hoji ona bo'lib aeroportdan kelganlaringizni ham shunday kutib olish vaqti hammamizga nasib ro'za aylasin. Yig'lamang onajon, siz albatta hozir bugun xursand bo'lishga yaxshi ma'noda majbursiz desa adashmagan bo'lamiz. Ko'zingizdagi yoshlar biz ishonamizki, ko'zingizdagi hozir har bitta yoshingiz quvonch ko'z yoshlari, to'g'rimi? Ilohim har doim quvonch ko'z yoshlaridan porlasin. Xudoga shukr. Salomat bo'ling doimo. Biz kirib kelganimizda sizga bitta savol berdik. Kimni nomidan tabriklayapmiz deb savol berdik, to'g'rimi? Siz farzandlarim nomidan dedingiz, to'g'ri, siz to'g'ri topdingiz, lekin biz o'zi aslida Yodgor akamiz nomlaridan sizni tabriklab kelganmiz. Ular o'zlari albatta chiroyli niyatlarini siz uchun yo'llab o'tadilar. Yodgor aka, marhamat, niyatlaringiz, tilaklaringiz yo'llab o'tasiz. Boshimizga doimo sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Mana shunday turgani uni katta davlat. Albatta. Mana shunday. Xudo qancha umr bergan bo'lsa, hammasini yaxshi yashab o'tsin. Rahmat. Tinch bo'lsin, sog'lik bo'lsin. Yaxshi so'zlaringiz uchun rahmat. Doimo o'lgancha birga bo'laylik. Rahmat. Aytganingiz kelsin ilohim. Alloh taolodan sizga uzoq umr so'rab qolamiz, Yodgor akamizga uzoq umr so'rab qolamiz. Farzandlar uchun eng katta baxt sizlarning sog'-salomat yurishlaringiz. Asos o'sha sog'lik akan, tinchlik akan. Albatta. Allohdan tilayman. 5 ta farzandim bu shularga dard yuzini bermasin Xudo. Kelinlarim bilan qo'shib bir bo'lsin, ayolman bo'lsin. Bachaginalarni husnini ko'rib yurisinlar. Allohdan tilayman. Xudoga ming qatla shukr. Ana bunday davrani tashkil qilgan o'g'illarimga, kelinlarimga kattadan katta rahmat. Bacham, men 3 yil o'qituvchilik qilganman. Endi Xudoni dardiga qadinsin. Mana shuni
Lekin siz umuman o'xshamaysiz. Lekin siz hozir Mirjon akamiz aytgan yoshga umuman o'xshamaysiz, onajon. Siz 18 yoshli qizaloqda turibsiz hozir. Rahmat, bachalarim, rahmat. Alchi. Bachalarim bizda. Bilmasdi kasalligingizni. O'xshamaysiz kasalligingizga. Bachalarimga kattadan katta rahmat. Shu bachalarni izdan mana shunday yuribmanda. Kelinlarni bunday saqlaydi. Allohga shukur, bachakidan orta qatsin. Ana shu hududdan tilayman bachalardan qanday qilibdi. Bundan ziyoda bilib qatsin. Allohga men katta shukur. Ana katta o'g'lim Murodjon, xudoga ming katta shukur. Ming katta shukur. Bir mehribon bachalarim hammagi narsa. Allohga shukur. Qolaversa Mirjon akamiz aytib o'tdilar, onajonimni oldilariga borganlaringizdan so'ng bitta she'r yuboraman, albatta o'qib beringlar dedilar. Hozir albatta aytiladigan she'r siz uchun Mirjon akamiz va barcha farzandlaringiz nomlaridan aytiladi. Men bormanki ikki dunyoda sizga gardlar qo'nmaydi ona. Siz borsizki ikki dunyoda kulgularim so'nmaydi ona. Duoyingiz boshimda panoh, nurga urar to'rt tomonimni, faqat yaxshi bo'lamsan deya maqtaysiz ko'zga ilmay hech yomonimni. Agar qadam bosmasa ona, jannat jannat bo'lmay qolarkan. Ona zoti bo'lmasa agar dardlarimiz kim ham olarkan. Men bormanki ikki dunyoda sizga gardlar qo'nmaydi ona. Siz borsizki ikki dunyoda kulgularim so'nmaydi ona. Ilohim, har doim farzandlaringiz kulgularga sababchi bo'lib yuring. Har doim kulib yursinlar sizni davringizda. Eson omon, sog' salomat qayerda bo'lishlaridan qat'i nazar Alloh panohida yurishlarini tilab qolamiz. Rahmat. Rahmat. Ikki dona beraman. Ilohim aytganingizga. Dard yuzini ko'rmasin. Ilohim. Allohdan tilayman. Rahmat, bachaganlar. Ilohim aytganingizga. Quvvat bersin. Bundan ham ziyoda bo'lsinlar. Allohdan tilayman. Topgan tukkanlari yaxshi kunga ketsin. Ilohim. Rahmat sizlarga. Muborak bo'lsin, xayr baraka. Qo'ysa bir bo'linglar, uylangan bo'lgan sizlar. Bachalarimiz bo'lsa bachalarni huzurini ko'ringlar. Bundan ham ziyoda bo'linglar. Ishlab charchamanglar, anamday xalqni xizmatini qilib charchamang. Hamma vaqt duo bo'lib turing. Oltin kerak yo duo. Albatta. Rahmat hammalaringizga, jonim bachalarimdan aynaray. Doim sog'likda ko'rishaylik. Ilohim. Allohu akbar. Rahmat. Xursand bo'ldingizmi onajon? Ularning hammasi xursandchiligingiz uchun. Albatta siz xursand bo'lgan bo'lsangiz, farzandlaringiz o'z o'ylagan niyatlariga yetishgan hisoblanadilar. Qolaversa, bugungi xursandchilik kuni yanada boyitish maqsadida hozir shu qo'shiq yangraydi. Hammani raqsga chorlaysiz, bo'ladimi shuna qilsak? O'tirgan joyingizda bemalol o'ynashingiz mumkin. Marhamat. Davrada katta gavhar kim bu o'zi, kim bu o'zi? Xonzodalar chetga o'tsin. Oilada bunday maqom bitta o'zi, bitta o'zi. Rahmat. Hozir siz uchun chiroyli niyatlar bilan tashrif buyurgan mehmonlarimiz bor. Ularga so'z navbatlarini beramiz. Marhamat. Shukrona kuni ekan sizning shukrona kuningiz vaqtdan foydalanib mana barcha jiyanlar, kelin poshsholar, nevara, evaralar, mana yigitlar oldida chin yurakdan, chin qalbimdan tabriklayman. Ka'bani maketini olib keluvdim bugun. Shuni o'sha niyat qilib berdim. Alloh shu kunlarga yetkizsin. Nasib bo'lsa, yetaklab boramizmi? Birgalikda borish Alloh nasib etgan bo'lsin deb. Albatta men bugungi shunaqa bir shodiyona kunda juda ham xursandman. Shuncha mehribon, shuncha bir shularni bag'rida birgalikda o'tirganimizdan men baxtliman albatta. Bir to'rt mirsa rashurim bor, esimga qolganmi yo'qmi harakat qilaman eslashga. Har kimning ham sochlariga oq tushsin. Ajin tushsin, yuzlariga dog' tushsin. Har kimning ham quvvat ketib belidan qo'llariga asobir tayoq tushsin. Iymoni bor, yuzga kirib yorug' yuz, to'ylar qilib yelkasidan tog' tushsin. Va so'ngi va jismiga so'ngi ketar chog'ida farzandlari qo'lidan tuproq tushsin. Sizdan baxtli, sizdan mana shunday bir shukronalikka erishadigan bir nima deydi?
o'qituvchi, onajon, xolajon, mana xolajonim. Shunday ayol bo'lmasa kerak. Juda ham baxtli ayolsiz. Havas qilaman. Bu Alloh tomonidan berilgan bir nima bo'lsa kerak, hammasi o'tib ketadi. Bular hammasi vaqtinchalik xolajon, lekin siz biz uchun o'sha onajonsiz, o'sha xolajonsiz, o'sha baxtli, hamma quvonch bilan eslaydigan o'qituvchisiz, eslab chiqmaydigan. Doim boshimizga sog' salomat bo'ling, borligingizga shukronalar bo'lsin. Sizlarga ham katta rahmat. Kasb-korlaringizga, umrjonlaringizga Alloh barakat, barokat bersin. Baxtli bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Siz ham doim sog' salomat bo'ling. Onajon, xursand bo'ldingizmi? Hammasi sizning xursandchiligingiz uchun. Doimo xursand holatda yuring. Hozir albatta bizni Mirjon akamiz o'zlari kuzatib turibdilar. Ularga so'z navbatlarini beramiz, bo'ladimi? Eshitasizmi? Marhamat. Assalomu alaykum Umarjon aka. Marhamat, onajoningizga chiroyli niyatlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa, yo'llab o'tishingiz mumkin. Marhamat. Xola, yig'lamasdan, yig'lamasdan. Xola, yuragini yomon qilmang. Rahmat, bajaring. Rahmat. Davlat kunlariz bilan, otam, onam boshlar, otam boshlariga sog' bo'ling, nabiralar, farzandlariga sog' bo'ling. Yuzga kiring, noqat o'lgan kunlarni o'z ko'bini ko'ring. Doim bizlar shunga sog' bo'ling. Yuzga kiring. Rahmat, jonim bajam, rahmat. Mana shu Alloh bergan umrni yashab yashang. Bizning boshimizga doimo sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat. Yaxshi niyatlaring oldinga qaytsin, jonim bacham. Bundan ham ziyoda bo'lgan. Allohdan tilayman, topgan topganing faqat yaxshi kunga ketsin. Inshaalloh. Ana xudoga men qatlashgur. Xotining, yangang, kelinlarim, o'g'illarim ana dasturxonni to'kib sochdilar. Rahmat, rahmat xizmatlari uchun bularga ham kattadan katta rahmatlar aytaman. Jonim bacham, doim topgan topganing yaxshi kunga ketsin. Nima niyat qilgan bo'lsang, niyatlariga erishgin. Ey jonim bacham, baraka topgin. Rahmat. Mirjon aka, farishta yuzli otajon, onajoningiz bor ekanlar, ularni hamisha duolari ostida qayerda bo'lishidan qat'iy nazar Alloh panohida yurishingizni tilab qolamiz. Hozir mana yaqinlaringiz ham tashrif buyurganlar, hammalari siz uchun qarsak chalishyapti, eshityapsizmi? Ko'z tegmasin ilohim. Rahmat. Ko'z tegmasin ilohim. Mana shunday farishta yuzli farzandlaringiz bor ekanlar, har doim sizni albatta yaxshi ko'rar ekanlar. Mirjon akamiz aytib o'tdilar, otajonimizni, onajonimizni yaxshi ko'ramiz, chunki ular bizga yaxshi ta'lim tarbiya berganlar dedilar. Yaxshi ta'lim tarbiya bergan uchun ishlamaydi. Albatta. Men qatlashdim. Qolaversa, ularni yaxshi ta'lim tarbiya olganliklarini yana bir joydan sezib qoldiki, nafaqat meni nomimdan, balki ayolim Shahloxon, qolaversa barcha yaqinlarimiz, aka-ukalarimiz nomlaridan ham tabriklab qo'yiladilar. Murod akamiz ham shu yerda ekanlar, to'g'rimi? Murod akamiz nomlaridan ham tabriklaymiz. Har doim yuzingiz kulgu tabassumga bo'y bo'lsa onajon, hech qachon yomonlikni ko'rmay, har doim yaxshi kunlar xonadoningizda bardavom bo'lishini tilab qolamiz. Ilohim, aytganingiz kelsin. Bu namus xizmatlarni qildilar, xudoga shukur. Qaynisulxonning qizi ana xizmatda, Allohga ming qatlar shukur. Ana jiyanim de ayrimlar sabablarga ko'ra kelolmagan, hammalari nomidan Gulcheragina xudoga ming qatlar shukur. Ha, doiman shular sog' bo'lsinlar, tinch bo'lsinlar. Nima niyat qilgan bo'lsalar, niyatlariga erishsinlar. Rahmat bachalarim, rahmat. Farzandlaringizni bitta narsa asrab turadi, ya'niki sizni, Yodgor akamizni qilgan duolaringiz asrab turadi. Shuning uchun hozir hammamiz qo'limizni duoga ochamiz, bitta farzandlaringizni shirin duoyingiz bilan siyla berasiz. Mayli, mayli. Men tan zahat xotirjam, ko'p bersin, mo'l bersin. Hamma bachalarim baxtli bo'lsin. Topgan tupganlari yaxshi kunga ketsin. Allohjon, hamma farzandlarimni sizning o'zingizga topshiraman. Hammani asrasin qatorga mani farzandlarim. Yo'li rastalardan Allohim ko'pni asrasin. Qatorga mani farzandlarimni ham asrasin. Bundan ham ziyoda bo'lsinlar. Allohga ming qatla shukur. Shularni izidan muvaffaqiyatlanib, kulib, o'ynab yurgan. Sog' bo'lsin. Doim hammaga nasib. Nabiragidalarim ham musofir yurtlarda yuribdi. Ular ham sog' bo'lsinlar, niyatlariga erishsinlar. O'qishlarini yaxshi tugatib kelib,
Halka hizmet kıladıkken insan böyle yetiştirdiler. Allah emin katla şükür. Allah'a ekber. Rahman. Rahman. Yiğitler miyem kas mı koruga? Baraka besin. Umru cunuga. Allah'tan dileyim. Dert yüzünü görmenle canım bacam. Beni yoklayıp gelip sile. Allah sile yoklasın. Allah'ın panoka. Böyle yana bir bor. Okucum. Kamçat gaga. Hizmet kılıp yürüp de. Uş anayım yer hatun. Küçü kuvat versin topkan topkanlarını. Yaşı kuna kesin. Lütfen can. Saniyem tabrikleyim aynalay. Mani yoklap giganin uçun. Yoklap gülle uzatganin uçun. Rahmat lütfen can. Canım bacalarım mayram can rahmat sanayım. Bundan hemzi yolda bölünler canım bacalarım. Topkan topkanlarıyız. Yaşı kuna kesin olur can. Ben kaytadan tuğuldum bugün. Kaytadan tuğuldum. Allah'a kaşkır. Allah'a amin. Amin. Allah'a ekber. Rahmat deyimiz kategori. Rahmat. Bana şimdi dualar kıl verişizge gözler teyilmesin. İki kıl farzandlar bularken. Ular umuma mehnat kılmasa kan bule vererken. Birinci taifası ota onasını duasını olgen. Razı rızalıgını olgen farzandlar. Mehnat kılmasa kan Allah'ta Allah ularge baraka vererken. İkinci taifası ise ota onasını duasını olmagan, rozi rizoligini olmagan farzandlara mehnat qilmasa bo'laverar ekan. Nima uchun aytaymi? Chunki ular qancha mehnat qilsa ham barakasi bo'lmas ekan. Shunday ekan, hamma farzandlaringizga barakalar tilab qolamiz. Barakali farzand bo'lib, sizni ko'zingizni quvontirib, dilingizni yayratib kirib kelish vaqti ularga nasib ro'zi aylasin. Nozim degan o'quvchim Polshada ishlab o'tiribdi. Uni xotini karomat. Bularni ham kasbni ko'rga baraka bersin, bundan ham ziyoda bo'lsin. Mani yo'qlab telefon qilib ana shu narsalarni uzatibdi. Man doim ularga sog'likni, mani bir berdi ularga qissasiga o'n bersin. Allohdan Nozimjon, kasbni ko'ringa baraka bersin, bundan ham ziyoda bo'lgin. Yulduz qizim, seni ham kasbni ko'ringa baraka bersin. Doim topkan topkanlaring yaxshi kunga kelsin. Jonim qizim, mani yo'qladingizlar. Hamma ginalaringizga yana bir bor sog'likni, tinchlikni so'rayman. Sog' bo'linglar, rahmat. Alloh akbar. Rahmat deymiz kattakon, rahmat. Onajon, hamma shogirdlaringizni eslab bilasizmi, o'quvchilaringizni? Ha, eslayman. Hammalariga qo'lingizni bitta silkitib qo'yasiz, balki bu videoni ular ham ko'rarlar. Bitta qo'lingizni silkitib qo'yasiz. O'quvchilarim, sizlarga doim sog'lik tilayman, tinchlik tilayman. Azamatjon, Qaravul bozordan turib meni tabriklading. Kasbni ko'ringa baraka bersin, bundan ham ziyoda bugun Allohdan tilayman. Hamma ginalaringiz sog' bo'linglar. Kelin bilan qo'shapir ayol, men buninglar bachalaringizni huzurini ko'ringlar. Mani ko'rganga ikki moshin bo'lib kelyapsizlar. Bachalarim eslaringizdan chiqmasin, men nima sizlarga topshiriq bergandim. Ana shu topshiriqni bajarasizlar. Tushundingizlarmi, jonim bacham? Ikkitadan bachalar bor ekan, men uchun yana bittadan. Bacha bo'lsin, bacha nima uchunki dedim. Ana mani o'g'illarim, qizlarim, kelinlarim, nabiralarim ko'rgan. Mani anamda saqlab o'tiribdi. Aynalay bu farzandlarda. Bo'lmasa xur zo'r bo'lib yuraydim. Mani ana qarang, Xudoga shukr. Kim kelsa aytadi, siz kasalga o'xshamaysiz deydi. Albatta. Ana shu kelinlarni, farzandlarni izidan da man. Ana shunday saqlaylar. O'sha uchun o'shilar o'quvchilarimga vazifa beruvdim. Ana şu vazifani bajarasizlar deb. Domlajon esimizda deydilar. Ha, sog' bo'lsinlar, tinch bo'lsinlar. Ko'p gapirdim-da, bajarasizlar. Yo'q, bemalol, Sog' bo'linglar, rahmat. Rahmat sizga ham kattakon rahmat. Bajarajon, siz ham sog' bo'ling, domlajon, qo'shapir ayol bor bo'ling. Bachaginalarni huzurini ko'ring, nabiralarni huzurini ko'ring. Ana shunday yaxshi kunlarni. Muyassar qizim, men ham sizlarni davralaringizga bo'lay. Rahmat bolajon. Sog' bo'linglar, rahmat. Ilohim aytganingiz kelsa, rahmat kattakon, rahmat. Onajon, doimo xursand holatda yuring. Har doim yaxshi kunlar xonadoningizda ko'paysin. Shahzodbek ismi. Rahmat. Bizaga ham birorta vazifa yo'qmi? Rahmat kattakon, rahmat. Rahmat. Shahriyor.
Salomat bo'ling. Xizmatim uchun duo bo'ling. Salomat bo'ling onajon, salomat bo'ling. Har doim yaxshi kayfiyatda sizni ko'rib yurish baxti bizga ham nasib ro'z aylasin. Farzandlaringiz boshda omon bo'lib, har doim ularni duogo'y onajonisi bo'lib yurish baxti sizga nasib etsin deya niyatlar qilamiz. Yana bir bor tavallud ayomingiz. Tavallud ayomlari muborak bo'lsin. Salomat bo'ling onajon. Rahmat. Charchamang onajon, mayli. Rahmat. Yaxshi o'tkazinglar. Mayli.